Aka, assalomu alaykum. Bir minut, bir minut. Songa pul yutib olasiz, aka, son. Birdan 100gacha yoqtirgan soningiz. 100gacha, birdan 100gacha yoqtirgan soningiz. 5. 5 pul sizga oling, aka. 55 mi, 5 mi? 55. 55 pul sizga oling, aka. Xohlagan tarafingizdan saning. Qo'lingizga olib. Pul, siz pul saning, aka, men sizga pul beraman. 55 pul sizga bo'ladi, saning. Qani ketdi. 1, 2, 3, 4, 5. Do'stlar, Temur brat Samarqand darvozada. Ayol. Harakat. 4,55. Voy dod, gap bo'lishi mumkin emas. Bo'l, ukam oladi. Qarang, aka, men sizga hozir zo'r taklif beraman. Mana shu pullarni hammasi jami 7 million chiqadi. Men sizga 7 millionga yaqin bo'lib beraman agar Temur bratga подписка bo'lib va Temur brat подписка bosgan homiylarga подписка bosgan bo'lsangiz yokida qarang, men sizga yana 500 ming berishim mumkin. Siz mana oxirgi 10 ta videomdan bittasiga like bosgan bo'lsangiz va Temur bratga подписка bo'lgan bo'lsangiz, men доставщик lar bilan juda ham ko'p olaman. Aka, ko'rmaganmisiz? Ushlab tur. Instagram kirasizmi? Kiring, aka, agar Temur bratga подписка bo'lib, oxirgi 10 ta videoni bittasiga like bosgan bo'lsangiz, 500 ming beraman, aka. Bering. Nahotki доставщик larga, aka, ishonavering. O'zingizni videongizni ko'rasiz, voy dod deysiz sekin, aka. Kamida shu video 500 ming просмотр bo'ladi, aka. Подписка bosmagan ekansiz. Do'stlar, qaranglar. Mandan 500 ming yutish uchun Temur bratga подписка bosasizlar va oxirgi 10 ta videomdan хотя бы mamisigami like bosib qo'ysanglar, 500 ming yutasizlar. Yokida menga подписка bosasizlar va 15 ta mana homiyim bor. Shu homiylarimga подписка bosib qo'ysanglar, 10 millionga yaqin pul yutib olishinglar mumkin. O'yinimiz yoqdimi, aka? Yutug'ingizni oldingizmi? Yutug'ingizni oldingizmi? Joningiz sog' bo'lsin, charchamang, aka, xo'p bo'ladi.